Ho. Turkmenlar pomidorday pomidorlar ketdi. Ha, mana shu Dehqonchilik. Kenglar, yenglar deyman, hech kim kelmaydi ham, yemaydi ham. Anaqa bir Qarang, qarang. Uh. Bir ukangizmi, kimdir bor, ey, yurchi tomonda. Yurtimizda akam bor. Ey, akangizmi? Eshon bor, mana qarang. Ha, eshon buvangizmi? Shu keng deyman, kelmaydi-da. Lekin noliydi. Mana shunday kesa ekan mana. Oh, buni qarang, buni qarang. Ey. Qo'llarda yomon shirin bo'ladi haqiqatan. Ha, mana bu pishganlardan. Oling, ey, yeyishi bepul. Hey, ana tovoq sizdanmi? Shu tovoqqa to'ldirib bitta terib oling. Ong, ana shu bir tovoq. Bo'ldi. Men 1 kilosi 100 ming bo'lsa ham men shunday berib yuboraman 2-3 kilolarda. Ey. Qo'lyani boshida to'yib yarib bepul. Ha, bemalol olib terib yeyvering ey.